Ma'lumotlarga ko'ra, respublikada 2102 ta ko'p qavatli turar joy binolarida 6170 ta lift qurilmalari mavjud. Shulardan yaroqsizi 3562 ta, 84 tasi almashtirishga muhtoj, 3478 tasi to'liq ta'mir talab. Mazkur muammolarni bartaraf etish ishlari 2027 yilgacha yetib belgilangan. Loyiha qiymati esa 665 milliard so'm mablag'ni tashkil etadi. Ushbu ehtiyojni ta'minlash maqsadida Texnopark mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan qiymati 12.2 million AQSh dollar bo'lgan lift va eskalatorlar ishlab chiqarish loyihasi ishga tushirildi. Biz liftlarni ishlab chiqarish loyihamiz edi. Yaponiya Xitoy qo'shma korxonasi Mitsubishi Shanghai kompaniyasi bilan hamkorlik qilamiz. O'zbekistonda ishlab chiqarish imkoniyat bo'lmagan ehtiyot qismlarini olib kelib, shu yerda o'zimizning zavodimizda qolgan qismlarni ishlab chiqarib, yig'ib beramiz. Endi liftlar o'zining standart ishlash holatidan kelib chiqqan holda, eng kamida servislar vaqtida mijozlar tomonidan ham uni ekspluatatsiya qoidalariga rioya qilgan holda 25 yil talabga javob berish kerak. Ishlab chiqarilayotgan ushbu liftlarning afzallik va qulaylik jihati shundaki, ya'ni lift o'rnatilgan bino elektr energiyasidan uzilib qolsa, mazkur qurilma hech qanday muammolarsiz yo'lovchilarni eng yaqin qavatga yetkazib, o'z ishini yakunlaydi. Loyihaning yillik ishlab chiqarish quvvati 2000 donani tashkil etadi. Korxonada e'tiborimizni tortgan yana bir jihat liftning kabina panellariga aynan mijozlarning talabidan kelib chiqib bezak berish jarayoni bo'ldi. Uni rangi, jilosi, uzorlarini, katta kichikligi faqatgina mijoz tanlab bergandagina ma'lum bo'ladi. Ustiga mana shu lazer mashinalarida ishlov berish qobiliyatiga ega. Shuningdek, press-tur doirasida jurnalist va blogerlar korxona faoliyati, mahsulotlarning ishlab chiqarish bosqichlari va laboratoriya bo'limlari bilan ham yaqindan tanishdi. Inson liftga kirgandan keyin knopkani bosganda, masalan, ishlamasligi mumkin. Shuni biz sinimizda masalan 1 million marta ishlashga chida berish kerak liftni tugmachalari. O'shani sinimizda. Shuningdek, qavatlar sonini ham sinaydigan uskunamiz bor. Unda ham masalan 3-chi etajga chiqmoqchi bo'lsangiz, 4-chi etajga chiqarib qo'yish mumkin. O'shalarni to'g'ri ishlashini ta'minlash maqsadida o'sha har bir qurilmalar sinovdan o'tadi. Ko'p qavatli uylarda istiqomat qiluvchi aholi yaqin kunlar ichida lift bilan bog'liq muammolardan batamom qutulsa ajab emas. Bu kun Mirkomil Lapasov, Doniyor Usmonov, Toshkent.